Pentagon AQSh mudofa vazirligi bu davlat hukumatidagi eng yirik organ, eng boy organ. Shu bois ham treninglar uchun, malaka uchun har yili juda katta miqdorda mablag' sarflanadi. Milliardlab dollar haqida gap ketmoqda. Lekin bu mashqlarni, mashg'ulotlarni ilg'or texnologiyasiz tasavvur qilish qiyin. Janubiy Kaliforniya universiteti ketayotgan tadqiqotlar bilan tanishsak. Askarlarni jangga yuborishdan oldin ular haqiqiy holatga yaqin bo'lgan sharoitda, virtual va o'zgartirilgan voqelikda mashq qilishadi. Sayyoramizning 3D modelini yaratyapmiz. Buning uchun imkon qadar ko'p ma'lumotni ishga solamiz. Dron tushirgan tasvirlar va kompyuter programmasi yordamida atrof-muhitning 3 hajmli modellari yaratiladi. Maqsad kichik sonli harbiy bo'linmani xaltaga sig'adigan jihoz bilan ta'minlab, uning yordamida mashq qilishdan oldin hududni 3D shaklda xaritaga tushirish imkonini berish. Dengiz piyoda askarlari korpusi batalyonlari hozir ana shunday texnologiyani sinovdan o'tkazmoqda. Xususan marshrutni rejalash, qurol tizimlarini o'rnatish uchun qulay joy topish va uni yashirish kabilar. Mutaxassislarga ko'ra, harbiy tayyorgarlik uchun landshaft video tasviridan ko'ra uning 3D modeli yaxshiroqdir. 3D modelda foydalanuvchi istalgan burchakdan qarashi mumkin. Videoda esa video tasvirga tushirilgan bo'lak bilan chegaralanamiz. 20 daraja sharqqa, pastga, tepaga qaray olmaysiz, yaqindan ko'ra olmaysiz. Olimlar ushbu texnologiyani armiyaga ham uzatmoqchi. Virtual muhitda yaxshi harakatlana oladigan jangchilarning real hayotda omon qolish imkoniyati yuqoridir. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi, televideniyasi uchun.